Savollar bitta baho bering. Katta-katta, yiri-yiri savollar. Xudo xohlasa bunaqasi kamdan kam mana. Bir pachka bitta obunachimizga Xudo xohlasa chiroyli qilib, ey, доставка larni qilib yetkazib beramiz. Xudo xohlasa o'sha Tursun Po'lat do'stimizdan chiroyli qilib narxlarini yorib berishdi. Bosh 2 million 100 ming so'mmi? Ya, 2 milliondan dedingiz-ku. Bo'ldi, tamom. Bobar. Qanchadan? 2 million so'mdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azzamjon, menga bundaqa yemga tayyor soliqlardan ko'proq chiqarib turing degan akalarimizga bugun maxsus video bo'ladi. Akalar, xudo xohlasa kanalda yangilar obuna bo'lib, obuna bo'lmay ko'rayotganlar layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, akalar, xudo xohlasa mana bunaqa yemga tayyor soliqni zo'rlardan chiqadi. Akalar, hafta kuniga bugun shanba, 2025-yil 28 iyun. Xudo xohlasa bu videoni ko'rishdan oldin bittadan laykni chiroyli bosib, kommentda bomba qilib tursan, ham undaqa o'sha arzonchi Tursun Po'lat do'stimizni qo'y fermalar ekanmiz. Agar xudo xohlasa 5-6 partiya chiqadi, 10 ta 10 ta qilib chiqarib beramiz. Xudo xohlasa, nima deydi, videoni oxirigacha ko'ring. Xudo xohlasa mana bunaqa so'rlardan, yemga tayyorlardan chiqarishda biz davom etaverishlar degan bo'lsa. Assalomu alaykum obunachilar. Tursun Po'lat, qalaysiz? Nimaga? Oila avara o'ta legendalarni aytib qo'yganman. Bitta obunachingizga bir pachka. Mana akalar, mashalloh. Birdan nima deydi? Bitta obunachimizga birinchi partiyaga nechi bosh? 10 bosh birinchi partiya. 10 bosh akalar, xudo xohlasa 10 bosh. Narxlar qanaqa bo'ladi bugun? Boshidan narxlarni gapiring siz. Narxlar 20 million bitta qilib sindirib beraman. Yengil bo'ladi narxlar. Qo'ylarim arzon, qo'ylarim. Xudo xohlasa. O'ta qulay. Arzon. Vash arzon chiqarib beraman. Bo'ldi Yilda gap 200 akalar. 300 ming arzon. Xudo xohlasa Aytaverasiz. eldan 200-300 ming arzon bo'lmasa laykni bosmay qo'yasiz deydi. Xudo xohlasa mana akalar, xudo xohlasa o'sha gap. Eldan 200 ming arzon bo'lmasa laykni bosmay qo'ying. Bari layk milan komment portlatishsa men narx portlatib beraveraman. Bo'ldi gap akalar, buni qarang, 50 ta so'liq mana buni qarang. Suyali suyakliklardan dedi-yu. Tursun Po'lat, buni yoshlarini ayting, tamom dedi-yu. Nechinchi qoringa? 8 taga olishaveradi. Uchtadan tuqqan so'liqlar. Uchtadan tuqqan. Mana akalar, eng asosan suyagi katta variantdan so'ragan akalarimizga tashlab qolsin diyu. Buni qarang, mashalloh. 10 dona dedingizmi birinchi partiyaga? Deyapmiz Hasan boy aka. Hop. Bitta, ikkita olaman degan obunachilar xotirjam telefon qilishaveradi. Bemalol. Yugurib qolishsa bo'ldi. Bo'ldi gap akalar, xudo xohlasa. Mana доставка sini O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib yetkazib berasiz. Telefon qiling, o'ylanmay. U 4 ta 5 ta sot, hammani sotayotganda o'ylab qo'ying. Bitta ham sotiladi. Bemalol, xudo xohlasa. O'ylanmay, реально telefon qiling, xudo xohlasa chiroyli qilib доставка ni yetkazib. Narxi ey, bo'ladiganga. Bo'ldi, narx sindiraman dedim Hasan boy aka. Qo'lni beraman. Реально gap. 300 ming so'mdan Toshkentgacha yetib bor. Toshkentga, Samarqandgacha ketadi. Joningiz sog' bo'lsa o'sha 300 ming ketasizmi? so'mdan. Yo'q, ey. Keyin bo'ldi mana. 50 mingdan yarashmay bizga Hasan boy aka. 100 ming, 100 mingdan 3 million 200 ming so'mdan Toshkentgacha yetkazib beraman mana. Joningiz sog' bo'lsin desam o'sha. Yo'q, Tursun bilan 3 milliondan yengil tekis. Bir joyda mana quyuq suyuq hammasi bir joyda. Ey, Telefon qilishsin bo'ldi, ishlari bitadi. Ey, bir joyda ketadi. 3 milliondan yengil. Hammasi bir joyda. Gap qo'shmam, tamom. Доставка sini yetkazib berasiz. Dostavkasini beraveraman. Chiroyli qilib доставка sini yetkazib berasiz, tamom. Bo'ldi keyin mana. Maqsad sotish bo'lsa, Maqsad bir sotish joyda. 3 million 100 ming so'mdan mana. Eshitib turing, gap qo'shmang. Va otangga ramada tursin bo'ldi. Qanchadan? Bo'ldi mana 3 million. Ha, joningiz sog' bo'lsin, akalar ketdi, lekin o'ta qulay. Dangal qulay, lekin berasiz. Voy, доставка si ketaveradi. Telefon qilishaversin. Ha, Bemalol. O'zbekistonning bayrog'i bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi gap, lekin akalar shoshiling, xudo xohlasa bunaqa легендарный so'liqlar. Tirs tirs laykni bosib qo'ying. Xudo xohlasa, yo'masam biz keyingi partiyalar boshlardik. Akalar, yo'masam biz ikkinchi partiyalarimizga bundaqa suyali suyali variantdan bo'lsa olib boqamiz. Va pulim azroq meni 10 taga emas, bir 8 ta bo'lsa olib boqardim. Suyali variantdan bo'lsa, ham desa puli yengil variantdan bo'lsa degan akalarimizga tashlab qolsak deyman. Mana uni qarang akalar. Mashalloh, nechta bu yerda o'zi? Soni 8 boshlasan bu. Hop, Bitta obunachingizga dirs dirs tirs tirs. Mana akalar, bir dona obunachimizga xudo xohlasa Suyali variant. 8 bosh yemga tayyor ishqibozlarga xudo xohlasa tashlab qolsin. Mana akalar, mana akalar qo'yladim de suyagiga e'tibor bering. Hammasi suyali suyali suyagi katta yirik soliqlar deydi. Mo'g'ona qarang. 8 bosh. Yoshlari qanaqa Tursun Po'lat bu yerda? Yoshlar 8 taga olishaveradi. 8 taga olishaveradi. Lekin hammasini yeb ichishi zo'r. Hammani yeb ichib bir haftaga. Mana akalar, xotirjam bir hafta sinab ko'rib olasiz. Xudo xohlasa yoshlar 3 ta 4 tadan tuqqan soliqlar xudo xohlasa. To'sing oldin, to'sing, to'sing ketib qolamas. Rosa yem bobidan. Raza yem bob, ey. Rosa yem yeb turgan joyi. Hasan Bunday boy aka. gap, videoni cho'zmasdan bor, реально реально. Tars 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 narxini aytasiz, tamom dedi, bo'ladigani. Gapiring tamom. Bo'ldi, narxi Azamboy aka, ular 3 milliondan qo'ydikmi? Bular 2 million 800 ming so'mdan. Joningiz sog' bo'lsin akalar, lekin shoshiling. Mana akalar, 2 million 800 ming so'mdan. Tirs tirs. Voy, qarang akalar. Mashalloh, lekin qo'ylar sifatini ko'ring, sifat kichkina bachkana qo'ylar emas, lekin suyakchan variant. O'tadigan joyi bormi, o'y? O'tadigan joyi bor, Azamboy aka, telefon qilishsin bo'ldi. Yo'q, mana shu yerda o'tamiz. Bo'ldi. Odam ko'payyapti, xaridorlar kelyapti, Azamboy aka. 2 million 700 ming so'mdan. Joningiz sog' bo'lsin akalar, mana 2 million 700 ming so'mdan. Tirs tirs. Mana akalar, mashalloh. 2 million 600 dan deyishsa-chi, bonus narxlarda olib kelsa-chi. Yan bo'ldi, 2 million 600 emas, sizga emas, meniki emas, 50 ta. 2 million 650 ta ol. Ha, joningiz sog' bo'lsin akalar, lekin доставка sini yetib boradi. Voy, доставка si bor-ku, Toshkentga yetkazib beraman. Mana Vodiyga akalar. bo'lsa xayrini ham qilib beraman. Vodiyga bo'lsa xayrisi ham bor. 2 million 650 ming so'mdan tirs tirs. Telefon qilgan tushib bitasan, boyaga shunda telefon qilishsin bo'ldi. Bo'ldi gap, lekin akalar shoshiling. Bundaqa suyali suyali. Bankasidan tashlab beraman, kelib xotirjam ko'rishaveradi, yo'qsa доставка ham qilib beraveraman. Bo'ldi gap, akalar, lekin shoshiling. Yo'masam biz keyingi partiya. Akalar, yo'masam biz o'sha Avazbekni qo'ralari, bu asli o'zi Tursun Po'lat Avazbek shogirdlari bo'ladi. Xudo xohlasa akalar, o'sha yana arzonchi qo'raga yetib keldik deydi. Xudo xohlasa akalar, o'sha arzon arzon joylardan chiqarib, biz mana bunaqa zo'rlardan yemga tayyorlardan chiqarishda biz davom etaveramiz deydi. Tursun Po'lat, Azamboy aka. ustozni qo'ylarimi? Ustozimni qo'ylari. Mana akalar, ustozni qo'ylari, xudo xohlasa o'ta arzon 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 bo'lgan sari arzonlashaveradi. To'sing to'sing, ay jonivorlar akalar, mo'g'ona hamma suyali suyali suyagi katta variantdan olib boqamiz degan akalarimizga tashlab qoldi. Hey joni, to'sing to'sing. Badani Mo'g'ona, ham og'riq suruq emas qo'ylari. Hammasi lekin nima Lekin kichkina yemga qo'ylar emas, tayyor variant. yemga tayyor. Mo'g'ona, mashalloh, lekin yoshlari qanaqa bo'ladi? Yoshlar ko'rsatib bering. Realni bo'lsin, tamom deydi-yu. Mana to'rt tish. Mo'g'ona suyagini to'sing, to'sib keling, to'sib keling. Va haydab kelingchi. Mana akalar, qo'ylarni suyaklariga baho bering. Xudo xohlasa 4 tish, 6 tish. Undan kattasi yo'q. Hammasi aynaqa 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish, lekin mo'qo'lar qarang, hammasini suyakli suyaklik, suyagi yirik qo'ylar deydi. Mo'qo'lar o'zi tularman variantda. Yemga yem bopida Azamboy aka. O'sha bir 2 oy boqasi sразу buni go'shtga tayyor, baraka topadigan qo'ylar mana bunaqa bo'ladi deydi mo'g'ona. Ey, Azamboy aka. Eng asosan narxi buni tamom deydi. Voy, gap qo'shmay yengil bo'lsin. Bo'ldi, narxi 2 million 800 ming so'mdan ketaveradi Toshkentgacha. Bitta obunachisiga 2 million 800. 2 million 600 dan qo'yaveraman, ustoz qo'yib. Sizniki emas, bo'ldi baraka. Va Ha. bo'ldi Azam aka, 50 ta yarashmay 100 ming so'mdan 2 million 700 ming so'mdan. Ey, eshitib turing. Hozir bundan oldingi partiya 2 million 650 dan chiqdimi? 2 million 650 ta. Bu ham shuni narxida bir joyda 12 tasi. Va kiyomatga otang kelaman. Ha, joningiz sog' bo'lsin. Qanchadan? Keyin mana 2 million 650 ta. Ha, joningiz sog' bo'lsin akalar, lekin shoshiling. Mana qo'ylar, lekin yetib bering. Bachkana kichkina qo'ylar. 2 million 650 ming so'mdan xudo xohlasa 12 tasi bir joyga. Toshkentgacha ketaveradi. Menga mana shu yerda uyim deb shuni rakasisha berasiz akalar, 2 million 650 ming so'mdan доставка sini yetkazib berasiz. Kelib ko'rib barakani olishaveradi. Bo'ldi gap yo'q. Ulgurishsa bo'ldi. Tirs tirs laykni bosavering. Yo'masam biz keyingi partiyalar shoshilamiz. Akalar, mo'g'aran keyingi partiyamizga bundaqa 50 ta qo'zilar bormi? Azamcha bundaqa Qo'y qilay olib yuraman deydigan. ayiq polvonlardan deydi. Mo'g'aran ayiq polvonni ham o'sha damini beradigan variantlar. Mo 50 ta o'sha hisori qo'zini zo'ridan mo'g'aran. O'sha yuziga yetib bering. Hammasini yuziga yetib bering. Yiltir toza hisor. Mashalloh. Mo'g'aran. Mo'g'aran. Yuziga yetib bering yuzini. Shuni ko'ring. O'z tularman variantida. Bu kalla garbonasi deydi. Qo'chqormi soliqmi bular? 7 ta sog'liq, bitta qo'chqor. Mana akalar, rosa qo'y qilib olamiz degan oshliq tavsiya qilaman akalar. Voy jani, uni qarang. Mashalloh. Hammamizga mana bunaqasini olib boqish nasib qilsin degan akalarimiz. Quloqlari ham butun. Laykni bosing deydi, xudo xohlasa quloqlarni qarang. Razrezlari ham tikka. Bitta qo'chqor, 7 ta soliqmi? 8 boshmi soni? Soni Mana akalar. 8 bosh. Soni 8 bosh. To'sing, to'sing, to'sing. Mana akalar, bu qarang. Necha oylik mana shu qo'zilar? Bu qarang. 5 oylik. 5 oylik qo'zini akalar qarang. Haqiqatdan lekin shu qo'chqorni ham damini beradigan soliqlar ekan lekin hammasi elita soliq. Bu qarang. Mashalloh. Zot olgani mana shular. O'zi nima deydi? Kuziga borib qochadi mana shular. Kuziga borib qochadi. Mana akalar, ha jonivorlar. Kuziga borib bitta qo'chqor ham yuraveradi akalar ichida. Ey! Buni Azam hammani bir aka. joyda sotamizmi yo tanlab tanlab olishga ham sotilaveradimi? Tanlab olishga ham, bitta olsa ham, hammani olsa ham sotaveramiz Azamboy aka. Hammasi bir joyda bo'lsa tez Плюс ish bitadi. minusi bor. Hammasi Плюс minusi bor. Hammasi bir joyda tez ish bitadi. Hammasi bir joyda bo'lsa tez ish bitadi. Bo'ldi, gap ko'p. Ey, bu hammasini bir joyda sotyapman deb narxini gapini eshitaman. Bo'ldi, hammasi bir joyga mana 2 million 800 ming so'mdan bitta obunachingizga bo'lsa, доставка si Toshkentgacha ketaveradi. 2 million 600 dan. Ey, yengil. Sizdan marcha so'radingiz, marcha o'taman men ham. 100 ming so'mdan 2 million 700 mingdan 650 dan. 650 dan. Sizga emas, bizga emas, tamom. Ha, baraka, siz mard bolasiz deydi mana akalar. Qo'ydi mana uzoqdan yaqinlashtiraylik mana. Lekin qo'ylar qarang, kichkina lekin bachkana qo'ylar emas mana. Mo'g'ona 2 million 650 ming so'mdan. 2 million 650 ming so'mdan laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursin. Tirs tirs. Ana akalar, xudo xohlasa 2 million 650 ming so'mdan telefon qilasiz, yetib boradi. Lekin qo'yiladi qarang. Tirs tirs o'ylanmay. Umuman o'ylanish emas. Bo'ldi, gap yo'q. Lekin shoshilavering akalar, yo'masam biz keyingi partiya. Mana akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga bunundaqa qo'chqor qo'zlar bormi degan akalarimizga mana akalar, Soni ozgina, ozgina. 3 dona bitta obunachingizga. Mana akalar, qo'chqor qo'zini sifatli, chiroyli simchunidan bo'lsa degan akalarimiz yashab qolsin. Mo'g'ona 3 dona. 3 donasidan. Necha oylik mana shular? O'sh 5 oylikda o'tgan, 6 5 oylik, 6 oylik yaqin qo'chqorlar, lekin mo'g'ona yaltir hisoridek uzun uzun oyoq qo'llari kelishgan variantda 3 dona, lekin sifatini qarang. Ey, narxi bo'ldi tamom. Narxi 2 million 850 ming so'mdan распродажа ga qo'yib beraman. Mana. Ol xalqim. Mana 2 million 850 ming so'mdan tirs tirs. Bo'l, bu tomon to'sing, lan qo'shilmay to'sing, qo'shilmay. Hay jonivor, to'sing, to'sing. Mana mana shu tomon yursin-da, bitta yuruvini ko'rsataylik deydi obunachilarimizga akalar, mana. Ey, yuruvini ko'rib maza qilaverasiz, qo'yladi qarang. 2 million 850 dan emas, chichadan o'tamiz. Keng mana qo'l ber 2 million 800 ming so'mdan. Yo'q, 750 dan. Soni ozgina, ozgina. Bo'ldi, eshitib turaman, 750 dan uchalasi bir joyda. Xabar baraka, ketdi akalar, lekin shoshilavering. 2 million 750 ming so'mdan 3 ta qo'chqor. Tirs tirs. Telefon qilishsa Hayrisi bor. va ozroq xayri qilib beramiz. Zamboy aka Bo'ldi, o'zi gap ozgina, yo'q. ozgina. Tamom, men narigilarni boshlaychi. Haydab kelavering, bo'l, qo'yib yuboring, tamom, haydab yuboringlarchi. Ey, tirs tirs, o'ylanmay. Mana akalar, bu qo'zlar qana. Qo'chqormi, sog'liqmi bular? Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Bu hayda, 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 hayda. Mana akalar, o'sha arzanidan siz kutgan davr keldi, dedi. Qo'chqormi, sog'liqmi? Va ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq bor Zamboy aka. Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Qilib baq yuraman, nevaram baqa deydigan obunachilar. Ey, o'ylanmay. Aniqmi? Voy, aniq. O'sha oxirini bomba qilaman dedingiz, ey. Oxiri bomba bo'lib ketadi. Mana akalar, ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Bo'ldi, narxi tamom. Narxi 2. Aniqmi? Otangga rahmatda tursin. Ha, joningiz sog' bo'lsa, mana akalar, 2 million so'mdan ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Lekin shoshiling. Ikkita kattasi qo'chqor. Mana akalar, bunulari qo'chqor variant. Tirs tirs o'ylanmay, xudo xohlasa aloqa chiqadi. Bugunga shular. Bugunga shular. Bo'ldi, gap. Akalar, xudo xohlasa bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videoni oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat.